Assalomu alaykum hurmatli azizlar. Biz Xishra Varapxonaga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Muhammadjonni 1 yoshlari bilan tabriklaymiz va Muhammadjonni ayajonlari Muhina Bono opamizni 27 yoshlari bilan kelayotgan tug'ilgan kunlari bilan tabriklaymiz. Qolaversa Muhina Bono opamni qaynotalari Abdullo akani 61 yoshlari bilan tabriklaymiz. Ularning barchasi Muhammadjonni bobojonlari Murodjon aka va onajonlari Kimyo ona, xolajonlari Mahliyo opa va Madina opa, tog'ajonlari Ma'rufjon aka va Muhina Bono opamni jiyanlari Munisa, Jonibek, Ozodjonlar nomidan kiramiz. Birgalikda xursand qilamiz. Assalomu alaykum, jannat makon yurtning farishta yuzli insonlari. Barchangizni shunday fayzli dargohda sog' salomat ko'rib turganimizdan nihoyatda xursandmiz, mamnunmiz. Shu yerda o'z tavallud ayyomlarini nishonlayotgan Muhammadjon bor ekanlar. Men hurmatli ehtirom bilan ayajonlarimdan birgalikda taklif qilaman Muhina Bono opam bilan. Albatta gulduray sarsaklar bilan. Assalomu alaykum. Muhammadjon, tug'ilgan kunlaring muborak bo'lsin. Qolaversa Muhina Bono opa sizga kelayotgan tug'ilgan kunlaringiz, 27 bahorlaringiz muborak bo'lsin. Har doim sog'u salomat bo'lib yuringlar. Farzandingiz baxtiga, yaqinlar, ota-onangiz barchaning baxtiga sog'u salomat bo'lib yuring. Ilohim, Muhammadjon ham katta farzand bo'lsin. Umri uzoq bo'lsin, yaxshi joylarga, o'qishlarga kirsin. Muhammadjon deganda Samarqandni shu bolani taniydigan bo'lsin. Umri uzoq bo'lsin. Bugun sizlarni tabriklash uchun, xursand qilish uchun tashrif buyurganmiz. Bir-biridan mehribon yaqinlaringiz nomidan. Birinchi navbatda Muhammadjonni bobojonlari Murodjon akam va onajonlari Kimyo ona, xolajonlari Mahliyo opa, Madina opa, tog'ajonlari Ma'rufjon akam va sizni jiyanlaringiz Munisa, Jonibek, Ozodjonlar nomidan. Ancha bo'ldiki murojaat qiluvdilar bizga. Yaqinda bizni kelinimizni, jiyanimizni tug'ilgan kunlari xursand qilishimiz kerak. Har doim sog'u salomat bo'lib yursin deya birinchi navbatda sizga chiroyli bo'lgan gullar olib kelganmiz. Albatta mehmonjonlarni gulduray sarsaklar bilan topshiramiz. Har doim sog'u salomat bo'lib yuring. Ilohim aka bilan qo'shaharib baxtli, saodatli umr guzaroqli qilinglar. Ilohim bir-biridan shirin farzandlari tagida qolinglar. Umrlaringiz uzoq bo'lib qolaversa shu yerda Abdullo aka bor ekanlar, Abdullo bobomiz bormi? Shu kishini taklif qilaman, albatta gulduray sarsaklar sadosi ostida. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kelib o'tib bo'ling oldlariga. Sizga ham nabiralaringizni tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Ilohim katta farzand bo'lib sizlarning xizmatlaringizdan hech qachon to'xtamasinlar. Assalomu alaykum. Mahliyoga. Mana. Har doim sog'-salomat bo'lib yuringlar. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Qolaversa shu yerda Muhammadjon uchun ajoyib bo'lgan sovg'alar olib kelganmiz. Mehribon dadajonlarga topshiramiz. Ajoyib bo'lgan ayiqchalar. Bundan sarsaklar sadosi ostida albatta. Muhammadjon uchun ajoyib bo'lgan avtomobilchalar olib kelganmiz. Gulduray sarsaklar bilan chiqamiz. Masha ajoyib bo'lgan avtomobilchalar Muhammadjon uchun. Kelaqur tezroq katta bo'lib shu mashinalarni haydab, ko'chalarni mazza qilib aylanib yursin, tagidan shamollar o'tib tursin. Har doim sog'-salomat bo'linglar. Rahmat. Siz uchun ajoyib bo'lgan sovg'alar bor ekan, marhamat qilib tilla uzuklar Mahliyo opam nomlaridan qabul qilib olasiz. Marhamat.
Kondiroz tarzaklar bilan qo'llab turamiz. Ajoyib bo'lgan tilla fransetlar, maqli otamdan nomlaridan qabul qilib olasiz. Qolaversa shu yerda yana bir sovg'a bor ekan. Abdulla bo'yiga ajoyib bo'lgan to'nlar bor ekan. Hurmat va ehtirom bilan Abdulla bo'yiga o'tkazib qo'yadim. Marhamat qilib, Gulroz tarzaklarni qo'llab turamiz albatta. Kelayotgan tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Har doim sog' va salomat bo'lib yuring. Ilohim, mana shu nabiralarning to'ylarida o'zingiz bosh-bosh bo'lib yuring. Umringiz uzoq bo'lsin. Har doim sog' va salomat bo'linglar. Eng yomon kuningiz xuddi shunday yaqinlar davrasida bo'lsin. Qolaversa, Muhammadjon uchun yana bir sovg'amiz bor. Mehribon onajonlarini, yaqinlarini nomidan ikkovimiz dil izhorlari bor. Shaxsan onajonlari aytib yubordilar, shu dil izhorini yetkazib qo'ying deganlar. Albatta Man o'qib beraman. Bulbul dilda ajib hayajon. Bu kun quyosh o'zgacha porlar. Bugun seni shirin orzular yana bir bor bag'riga chorlar. Aytadilar tulfa qutlovlar. Umring go'zal baxtlarga to'lsin. Yuzda shirin tabassum ila tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Tilagim doimo yaxshi yashab yurgin. Umr shodon guzaroligini birga o'tkazgin. Dunyoning eng aziz, eng baxtli insoni bo'lgin. Tug'ilgan kuning, tavallud ayyoming muborak bo'lsin deya she'rlar atalganda, albatta Gulroz tarzaklaridan qabul qilib olasiz. Qolaversa shu yerda Muhammadjon uchun ajoyib bo'lgan shirinlik tortarib kelganmiz. Bobojonlari bilan, ayajonlari bilan birgalikda chiroyli shamlarini, chiroyli niyatlar, tilaklar qilib o'chiramiz. Xudo xohlasa kelasi yil 2 yoshlarini xuddi shunday yaqinlari bilan nasib bo'lsa aylasin, nishonlaylik. Albatta Gulroz tarzaklari bilan qo'llab turamiz. Birgalikda o'chiramiz hammamizni. Rahmat. Ilohim, hayotingiz mana shu tortlar kabi har doim shirin bo'lib yursin, totli bo'lib yursin. Albatta men hurmat va ehtirom bilan mikrofonni onajonlarga bersam, chiroyli qilib tabriklab qo'yaman birinchi navbatda. Rahmat. Avvalambor, assalomu alaykum mehmonjonlar. Xush kelibsizlar mana bu Abdulobo dargohlaridan. Men bulardan bir umr ta'zim qilaman. Shunday chiroyli ham shirin suxan xudom borligidan. Mana 11 yil bo'libdiki, hali sensiz bo'lgani yo'q. Men minnatdorman. Mana uchta bachchani o'zlari katta qilib, men bir yil ketsam ham kelmayman shu dargohda o'zlari katta qilib bir og'iz degan so'zni eshitganim yo'q. Bularga qancha ta'zim qilsam arziydi. Hamesha hamma vaqt shu Muhammadjon mana shu ikkita bobosiday qobil mo'min bo'lsin. Qizlari mana shu onasiday shirin suxan mehmondo'st bo'lsin. Xush kelibsizlar yana bir bor. Yana bir bor sizlarga ta'zim deyman. Rahmat. Qarsaylar bo'lsa, qarsaylar. Rahmat, onajonlar bo'lsin.
Özüm tortu olmasam nobat yok. Hamma mehmonlar hoş gelibsizlar. Hammalar izlegan faqat shunaqa yaxshi kunlar bo'lsin iloyim. Bo'g'ili boshlanishi, yaratgan degan hammamizda asrasin Muhammadjonni sunnat to'ylariga, nikoh to'ylariga sog'salomat to'p o'stirib yetkazsin. Mana shu qo'g'inalarim ham farzandlari bilan sochlariga oq tushsin, kelib ana shunday tabriklash nasib etsin iloyim. Kasb-korlaringizga baraka bersin o'g'lim, salomat bo'linglar. Xush kelibsizlar yana bir bor, salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Xudolaringdan mana men Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar. Sağ olunlar. Marhamat, bo'g'izonlarga. Assalomu alaykum, mehmoni aziz. Mening darga atrofim xush kelibdi. Mana Muhammadjon Assalomu alaykum, hammadan xush omad aytaman mehmonoy aziz. Aqursandi. Kelasizlar, bugun etaning bayram musul guftar. Taning mubayyin nubuva mutum rahmatikalom. Salman basoq qatdi do. Oydemno yamchiyanom hammadan xush omad aytaman. Rahmat chiroyli qarsaklar bo'lsa, albatta chiroyli qarsaklaringiz o'zingizga qabul bo'lsa, albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni xonadan sohibi sohibalar ruxsat berilsa, albatta chiroyli qo'shib qo'yamiz, chiroyli raqslarni davom ettiramiz. Barcha yuragi o'tganlarni davraga taklif qilamiz. Albatta chiroyli qo'shiq va chiroyli raqslarga marhamat. Thank you.
rahmat, barchangizga katta rahmat sizlar uchun. Tug'ilgan kunlar, bayramlar, qo'shaloq bayramlar yana bir bor muborak bo'lsin. Har doim sog'-salomat bo'lib yuringlar. Eng yomon kuningiz yaqinlar davrasida mana shunday bayram bo'lib o'tsin. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni bugungi kunga muhrlab qo'yish uchun esdalik bo'lib qolish uchun chiroyli qilib rasmlarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi, ham tarix zarvaraqlariga muhrlab qo'yamiz. Masalan, marhamat. Navbat fotosessiya. Barcha yig'ilgan mehmonlarga yoqimli ishtaha, oqshomingiz xayrli o'tsin. Rahmat hammaga.